Qaysi dog' gilamdan ketish qiyinroq? Siyoh yoki choy? Siyoh. Siyoh yoki kofe? Siyoh. Siyoh yoki yog'? Yog'. Yog' yoki slime? Slime. Slime yoki kosmetika? Kosmetika. Ha, kosmetika qiyinroqmi slimedan ham? Anaqayu, slime yopishqoq bo'ladi-yu. Kosmetika qiyinroq. Nimani hisobiga? U matoni o'ziga chuqur singib boradi, o'shani hisobiga ketish qiyinroq. Kosmetika yoki asal? Asal. Asal yoki tomat? Tomat qiyinroq, chuqur singib boradi tolani ichiga, tomat. Tomat yoki flomaster? Flomaster. Agar sizlarni ham shunaqa dog'lar bezovta qilayotgan bo'lsa, uy sharoitida tozalamasdan bizga topshirsanglar, chiroyli yechim qilib beramiz.